Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan, bir paytlar juda ham taniqli xonanda bo'lgan Otabek Madrahimov bobo bo'ldi. Bu haqda u o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Ura, men Bobo bo'ldim deya yozib qoldirdi Otabek Madrahimov. Otabek Madrahimovning barcha yaqinlari Instagram sahifasi orqali uni qutlashmoqda. Biz ham kanalimiz nomidan chin qalbimizdan Otabek Madrahimovni tabriklaymiz. Chaqaloq ota-onasi orzu qilgan farzand bo'lib voyaga yetishiga tilakdoshmiz. Ma'lumotlarga qaraganda Otabek Madrahimovning qizi farzandi dunyoga keltirgan.